Ha, bu aroq ichib mashina haydash mumkin emasligini bilarmidingiz? Nima? Aroq ichgan? Ha, ichib olgan. Ichib olganmisiz? 200 gramm ichdim. Unga ham anaqa qilasizlarmi? Nima degan o'zi? Hujjatlaringizni bering. Ya jo'ra, ichmayman, ruldaman. Ichaver qo'rqmasdan, agar GAI ushlasa, ular ham odam. Bir ikkisi buni berasan, qo'yib yuboradi. Ha, bo'ldi, hozir, hozir, hozir. Obed qilasizlar, bu sizga, bu sizga. Cho'nchakka solib qo'ying buni. Hujjatlaringizni bering deyilyapti sizga. Agar olmasa, pulni dokumentni ichiga solasan, ichida deb berasan, GAI o'zi olib oladi. Ha, hujjat, hozir, hozir. Mana hujjat. Ichida, ichida. Tekshir hujjatlarni. Ushlang buni. Siz gap tushunmayapsiz shekilli, ha? Tushing mashinadan. Ja ko'nmasa, orqaga o'ting deysan, orqada aniq oladi. Ha, bo'ldi, tushundim. Orqaga o'taylik, orqaga. Yuringchi. Komandir, Nima? Metanmi? Nima? Ya tushunmayapsizmi? Nima qilmoqchisizlar? Nima qilmoqchisizlar? Boyadan beri kutyapmiz. Shtrafnoyga tiqamiz. Ekspertizaga boramiz. Kimni shtrafnoyga tiqasizlar? Yo'q, men tushunmadim. E, o'zi Yaxshi bosib gapga oling. tushunmayapsizlar shekilli. Men hozir telefon qilaman. Hozir chaqiraman, ko'rasizlar. Bolalar! Chilonzorga kelman yoqqa, ishkal. Tushunmadim, nima razvo? Chakkagini yirtaman, kim? Kim bular? Bular jo'ralarim. Hammamiz birga o'tirib ichganmiz. Hozir bular ham ichib rulda o'tirishibdi. Rast tiqsangiz hammani tiqing. Ha, Hammasi ichganmi? hammasi ichgan. Sen kazyolcha shuning uchun chaqirding o'zi bizni. Ha, sen aytgan hamma ishni qilib ko'rdim. Ko'nmayapti bular. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Kirsak hammamiz kiraylik, jo'ralar. Abdurahmonov, hammasi jarimaga. Ja, qo'rqmanglar, pravamizni olib qo'yar ekan, mashina shtrafnoyga tiqilar ekan. Birga o'sha yerda o'tirib kutamiz sovuqda.